Mana shu belgini eslab qolinglar, chunki bu yaqinda butun dunyoni o'zgartira oladi. Tushunishinglar uchun shu paytgacha men ChatGPT, Gemini'larni ishlatardim va bular hozirgi paytda, o'sha paytda Apple sensorli telefon chiqargandek Nokia bo'lib qolishdi. Chunki Cloud degan AI chiqdi va uni chiqqaniga уже ancha bo'ldi. Men endi ishlatishni boshladim. Bu oddiy ChatGPTga o'xshagan emas ekan. Qarang, oddiy misol uchun men hozir HSK3 ya'ni Xitoy tilini o'rganyotgandim va hozir darsimdan qolib ketayotganim uchun bundan so'radim. Kitobimni tashladimda PDF faylini va mana 16-mavzuga keldim. 1 oy ichida imtihonga tayyorlanishim kerak. Qanaqadir menga plan tuzib ber dedim. Lekin menga u plan tuzmadi-da, menga bitta programma yaratib berdi. Buni mana Google'dan ochyapmiz va hozir ko'rasizlar nima qilib berganini. HSK3 shaxsiy ustoz qilib berdi. Bu qanaqa? 20 ta dars. Buni ikkitasidan hozir o'tdim. 3-darsga kiramiz. Bu yerda so'zlar, grammatika va mini test qilib bergan. Misol uchun mana bu so'zga qarayman va bu so'z adashmasam climb mountain. To'g'ri. Keyingisiga o'tamiz. Shunaqa qilib yodlab ketaversam bo'ladi. Bu yoqda mana review, bu yoqda imtihon savollariga tayyorlanish reja har kuni qanchadan qilishim bor. Butun bitta programma qilib beryapti. Undan tashqari, mana hozir praktika qilyotgandim va shunga menga prezentatsiya kerak bo'ladi. Men prompt yozdim. Kichkina o'zim o'zbekchada yozdim. Inglizchada ham, ruschada ham yozmayapman, faqat o'zbekchada. To'g'ri tushuntirish uchun mana 15 ta slaydli prezentatsiya qilib berdim va menga qilib berdi. PowerPoint'da shuni ochyapman va bu yerda BYD Uzbekistan deb turib, butun boshli prezentatsiya qilib beryapti. Va eng qizig'i yana nimaligini bilasizlarmi? Bu tekin versiyasida. Tekin versiyasi tushunasizlarmi? Tekin versiyasida shuncha narsa qilib tashlasa bo'ladi. Uje AI davri keldi va biz bundan to'g'ri foydalanishimiz kerak.